Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar, hurmatli aziz she'riyat ixlosmandlari. Mana kuni kecha meni 3-kitobim Orzularim oshyon deb nomlangan kitobim chiqib keldi. Nihoyatda xursandman va mana shu kitobimdagi ba'zi bir she'rlarni sizlarga ilingim keldi azizlar. Hammamizga mana vatan tuyg'usi, vatan mehri, ota-ona mehridan buyukroq mehr his-tuyg'u bo'lmasa kerak. Shuning uchun she'rlarimni boshlashni men birinchi vatanim O'zbekistonim she'ridan boshlashni istadim. Marhamat. Qanchalar so'zlasak so'zlar yetmaydi, jamolin maqtashga ojizdir qalam. Barcha yurtlar ichra bunday yurt bormi? Bunda yasholmaganlarga qiladi alam. Har qarich yerini ko'zimga surtib, yashayman yuzini yuzimga surtib. Ko'zimga gardini to'tiyo etib, qayerda bo'lmayin senda xayolim. Jonajon vatanim O'zbekistonim. Osmoning musaffo, tuningdir sokin. Ketishni xohlamas yaqinlashsa kim? Bag'ringga bosh qo'ygim keladi sekin. Faxru g'ururimsan vijdonim orim. Ey so'lim maskanim, go'zal diyorim. Qanchalar faxr etsak kamdek tuyular. Mehru sadoqatim tog'dek uylar. Senga muhabbatim qalbdan quyilar. İftixorim o'zing shavkat ishonim. Ey ona maskanim O'zbekistonim. Yurtim bor desalar deyishga arzir. Bu ojiz qalamim sendan ko'p qarzdir. Madhingni hali ko'p yozmog'im farzdir. Qudratim, kuchimsan, faxr iftixorim. Jonim fido senga O'zbekistonim. Betakror jamoling ko'z qamashtirar. Osmoni par binolar yarashar g'oyat. Gullagan bog'laring, qir adirlaring. Maqtovga loyiqdir go'zal nihoyat. Senda xalqim omon, xalqim baxtiyor. So'z ojiz, tilim lol, ko'zlarda hayrat. Bugun bor mehrimni qog'ozga to'kdim. Bag'ringda baxtiyor qizing saodat. Sen millat talpingan buyuk maskanim. Jamolingga ko'z tegmasin O'zbekistonim. Jamolingga ko'z tegmasin O'zbekistonim. Va mana bu kitobimni nomini Orzularim oshyoniga yo'l deb atadim. Mana she'rimni ham sizlarga ilinmoqchiman. Orzularim oshyoniga yo'l oldim. She'riyatning gulshaniga qo'l soldim. Ziyo to'la ilm to'la dunyosin. Siru sinoatlariga lol qoldim. Otash bo'lib kirdi mening qalbimga. To'zimlar tiladi toqat sabrimga. Baxt tiladi orzu to'la qalbimga. Lolman hatto bir so'z deyolmay qoldim. Orzularim oshyoniga yo'l oldim. She'riyatning ko'shki baland koshona. Oshyonida tillodandir ostona. Yuragimga kirib keldi do'stona. Mavjlaridan g'arqman chiqolmay qoldim. Orzularim oshyoniga yo'l oldim. Sahrosida siniqqanman hoynahoy. Yuragimdan bir umrga olgan joy. Tarovati xushbo'y yuzi gulchiroy. Ta'rifiga so'zlar topolmay qoldim. Orzularim oshyoniga yo'l oldim. Saodat qalaming qo'ymagin qo'ldan. Mag'rur bo'lg'os turgin qaytmagin yo'ldan. Omading beradi sahroyu cho'ldan. Allohim izmiga bosh egib qoldim. Orzularim oshyoniga yo'l oldim.
orzularim oshiyoniga yo'l oldim. Yana bir armon degan she'rimni e'tiborlaringizga havola qilmoqchiman. Garchi meni mana shu yutuqlarimdan yonimda quvonolmagan, mana shunday yutuqli kunlarimda yonimda bo'lolmagan otajonim, onajonimni mana shu armon deb she'rda ta'riflaganman. Ilohim joylar jannatda bo'lsin. Armon. Dil daftarin varaqlasam armonlarim bir talay. Kech bo'lsa ham ulgurdimki kitoblarga har qalay. Onam tirik bo'lganida bo'lolmadim shoira, otam tirik bo'lganida kechikding deb koyira. Osmon baland yer qattiq, ocholmasman dardimni, otam duo qilardilar oq bo'lsin deb yo'limni. Duolarim bilan balki buyuk inson bo'lardim, qanot bo'lib ikkovlari kuch g'ayratga to'lardim. Jannatlarda qo'llab tursin pok ruhlari madadkor, azaldan bir naql borki oltin olma duo ol. Otam tirik bo'lganida bo'lolmadim shoira, onam tirik bo'lganida koyirdilar ko'p bora. Duodaman o'zim uchun otam onam nomidan, niyatim shu joy olsaydim she'riyatning konidan. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.